Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Assalomu alaykum. Tikilayotgan futbolkalarimiz juda ham oz qolyapti. Shoshilingizlar, olib qolingizlar, chunki bizda aytilish narxi 35 ming deb aytgan bo'lganimiz bilan, agar оптом ga oladigan bo'lsangizlar, 1000 ta, 2000 ta sizlarga yanada tushib beramiz. Bu aytilish narxi sizlar bilan. Lekin futbolkalarimiz birinchi sort, oliy navb futbolkalar deyiladi. Bu juda ham chiroyli va juda ham качественный futbolka. Bu haligi 10 minglik, 15 minglik, 5 minglik futbolka emas, qaytarib aytaman. Juda ham качественный futbolkalarimiz bor. Kelib biz bilan murojaat qilib, biz bilan aloqa qilib olib ketaverasizlar hammasini. Har qanday futbolkalarimiz bor, oddiy futbolka, oversize futbolka. Kelib biz bilan tomosha qilib, narxlarimizni kelishib, ekskursiya qilib ketishingizdan ham mumkin. 25 iyul kuni biz o'zimizni tekstil kompaniyasida nima deydi, ekspeditsiya deb qo'yadi, aylantirish sayohatga sizlarni taklif qilamiz. Kelingizlar, 25 iyul kuni Farg'ona viloyati, Beshariq tumani, Beshariq shahri, Sirdaryo ko'chasi, 46-uyda ekskursiya va shu ekskursiya sayohat bilan birgalikda o'zimizni treninglarimizni, savdo konferensiyalarimizni o'tkazamiz va bunda qanday qilib o'zingizni tovaringizni ishlab chiqarish va tovaringizni bozorga qo'yish, onlayn sotuv yo'llari, mana shular haqida ham sizlar bilan suhbatlashamiz. 25 iyul kuniga barchangizni taklif qilamiz. Kelingizlar, bizda bu qatnashuv bepul, xohlagan kishi kelib qatnashaveradi va kelib uzoq boshqa viloyatlardan kelganlar uchun yotoq joylari mavjud, обед larigacha qarab, to'g'irlab beramiz. Kelaverasizlar, dam olib, tomosha qilib, Beshariqni aylanib, qolaversa nafaqat boshqa viloyatlardan, qo'shni respublikalardan kelsanglar ham qabul qilib olaveramiz. Kelinglar, bizni kompaniyani sayohat qilib ko'ringizlar, savdoyingizlarni biz bilan birga hamkorlik qilib biznes planlarini tuzamiz, hammasini amalga oshiramiz degan umiddamiz. Sizlarni 25 iyul kuniga kutib qolamiz hamda Alloh har bittamizni savdoyimizni barakasini bersin. Insofing bor, barakang bor. Narx navoni договор qilaveramiz sizlar bilan. Kelingizlar, ko'ringizlar, biz bilan birga bo'lingizlar. Xayr, sog' omon bo'ling. Keyingi roliklarda uchrashguncha, aziz do'stlar.